Andijon viloyat jinoiy ishlari bo'yicha sudida hakam Abduhakim To'rayev raisligida 35 yoshli Sanjar Satvaldiyev, 28 yoshli Ma'murjon Yusupov va 50 yoshli Ahmadjon Bekpulatovlar ishi bo'yicha mahkama boshlandi. Bu haqda xabar qilgan O'zbekiston huquq himoyachilari mustaqil tashabbus guruhi tarqatgan press-relizda aytilishicha, ayblov xulosasida ularga nisbatan Hizbut Tahrir, Islomiy jihod, Nurchilar, Al-Qoida terrorchilik tashkilotlari va muxolifatdagi Erk partiyasiga aloqadorlik ayblovlari ilgari surilgan. Tashabbus guruhi rahbari Surat Ikromovga ko'ra, sudlanuvchilar Jinoyat kodeksining terrorizm, qo'porovchilik, jinoiy uyushma tashkil qilish kabi jami 6 moddasi bo'yicha ayblanyapti. Bu moddalar bo'yicha 20 yilgacha qamoq jazosi bo'lishi mumkin. Sudlanayotgan yigitlarning uchalasi ham Andijonning Xonobod shahridagi bitta mahallada yashaganlar. Sudlanuvchi Sanjar Satvaldiyevning otasi Abdurahmon Satvaldiyev Ozodlik bilan suhbatda o'g'lining taqiqlangan diniy tashkilotlarga aloqasi yo'qligini aytadi. Bu ayblash xulosasi bir anekdotga o'xshaydi-da. Men o'qib ko'rsam, ularda tikka turguzib otib olish kerak bu moddalar bilan. Diniy ekstremizmni tarixidan boshlab shergacha hammasini aybini qo'yib yuborgan ham qo'shibdi 28 orqali. Jihod ittihodiyoti degan tashkilot bo'lganmi, shunga a'zomish. Mana Moyida ismini bergan anaqasini o'qib berdi sotda. O'g'limga savol berdi. Mana aktivniy uchastkalar boshliqlaridan bittasi ekansiz. Xonovatda dedi. Xonovatda yashamasam men Qirg'izistonda yashagan bo'lsam, meni bitta odam bilan aloqamni menga bir isbot qilib bering dedi sotga o'g'lim. Endi olmay qoldi sot. Abdurahmon Satvaldiyevga ko'ra 2010 yilning 15 sentyabrida o'g'li Sanjarbek va u bilan birga sudlanayotgan ikki kishi O'zbekiston maxsus xizmati tomonidan Moskvadan o'g'irlab Toshkentga keltiriladi. Uchalasini 15 sentyabr 2010 yil Moskva shahridan birin ketib chiqib olib kelishgan bir mahalda. O'g'illar olib kelishgan, meni o'g'lim Rossiya fuqarosi edi. Ularga ikkita olib kelganlar, ular O'zbekiston fuqarosi edi. Rossiyada FSBlari bularga yordam bergan. Bu O'zbekistonda xavfsizlik xizmati odamlari borib, bularga tutib bergan Moskvani harbiy xavfsizlik xizmati xodimlari. Noqonuniy bir kunlik O'zbekiston oyollarga joylashib, qandaydir noqonuniy hujjat to'g'irlashib, rasmini yopishtirib, hech qayerga registratsiya boshqa qilmasdan Rossiya qonunchiligiga umuman ko'rsatilmagan narsalar bular olib kelishgan, samolyotga tiqib olib kelishdi dedi. Abdurahmon akaning aytishicha, ikki oydan keyin o'g'lini Andijon Milliy xavfsizlik xizmatining tergov izolyatoridan daragi chiqqan. Ikki oy bu daragi chiqmadi, ikki oy istamagan, izlamagan joyimiz qolmadi. Shundan keyin Andijon viloyat milliy xavfsizligini yetili izolyatori borishadi. Shu yerdan xabar keldi, shu bolalaringiz qiymatlilar u bu deb xabar keldi. 35 yoshli Sanjarbek Satvaldiyev 2001 yili Andijonning Xonobodidan Qirg'izistonga ko'chib o'tib, Qirg'iziston fuqaroligini olgan. 2007 yili esa oilasi bilan Rossiyaga borib, Rossiya fuqaroligiga o'tgan. Abdurahmon Satvaldiyevning ozodlikka ma'lum qilishicha, Rossiyada o'g'li Sanjarbek Satvaldiyevning o'g'irlab ketilishi bo'yicha Rossiya jinoyat kodeksining odam o'g'irlash moddasi bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Andijon viloyat jinoyat ishlari bo'yicha sudidan mazkur mahkama jarayoni xususida biror bir ma'lumot olish imkoni bo'lmadi. Sudning keyingi majlisi 25 yanvar kuni o'tkazilishi rejalashtirilgan.